Sharmanda qilyapmiz-da biz buni, ko'ryapsizmi? Oyisi nechinchi bola bu? Uchinchisi. O'g'il, qiz? Ikkita qizim bor. Ikkita qiz bor, bu o'g'il a? Mana anus, ko'ryapsizlarmi? Какашка qiladigan teshikchasi, mana bulbulchasi. Janaqa bola ekan, nima deydi? O'zimizni bolalardan ekan deydi. Bemalol ochib, mana ko'rsatib yotibdilar. Oyisini xursand qilib yotibdi. Adasi kelishga успеть qilmay qoldilar, a? Ulgurmadilar. Chunki yo'lda ekanlar, oyisi kirib olibdi, shoshib pishib. Yaxshi, mana oyijonsi yurak urishlarini eshittirib boramiz adasiga. Вот. Ko'ryapsizlarmi? Hamma yurakchalari yaxshi uryapti. Mana kameralari to'rtta. Главный si bola sog'lom, o'g'il qizligida ham emas, sog'lomligida. Ko'ryapsizlarmi yurakchalarim chiroyliligini? Kameralari to'rtta, yaxshi. Ko'nglingizni xotirjam.